Do'stlarim, bekorchi xayoldan qo'rqing. Ermakka aytilgan savoldan qo'rqing. Qo'rqmang beminnat berilgan oshdan, minnati bor somon poholdan qo'rqing. Faqat savob izlang, uvoldan qo'rqing. Qashqirlardan qo'rqmang, shoqoldan qo'rqing. Erni er qiladigan xotin deydilar. Erni yomonlagan ayoldan qo'rqing. Saidbek bizni ayollar erni yomonlamaydi. Faqat shu grantga suvga chiqqanda jinday hasratlashib qolgan joyi bor. Mahallada 3-4 ayol bir-birini chaqirdi. Suvga borib kelamiz deb olvoldilar paqirdi. Katta ko'cha boshidagi grantga yo'l oldilar. O'chirtgunicha hasratlashib qoldilar. Birinchisi hasratini o'z eridan boshladi. Uyi bilan ishi yo'q deb ko'zlarini yoshladi. Yosh boshimga qancha-qancha savdolarni soldi u. Ichaverib alqash bo'lib qoldi u. Kechalari ichib kelib mahallada baqirar. Uxlayotgan qo'shnilarni bitta-bitta chaqirar. Uyga olib kirgunimcha bo'lganimcha bo'laman. Ertasiga mahalladan sharmandaga o'laman. Shunday deya boshini egib, botdi uzoq xayolga. Endi quloq tutar ular ikkinchi bir ayolga. Sizniki ham tuzuk ekan. Sal-pal o'zini bilarkan. Yarim tunda bo'lsa hamki uyni topib kelarkan. Meni g'amim sizdan battar, buni kim ham biladi. Nomard erim ichgan kuni tong otganda keladi. Tunov kuni ichib olib, orom izlab joniga ketaveribdi Xo'jabodli bir juvon yoniga. Bir kun qolay desa darrov u juvon ham unatdi. Erim o'lgur tong otguncha o'sha yerda tunabdi. Shunday deya bu ayol ham ko'zlarini yoshladi. Endi hasrat qilishni uchinchisi boshladi. Biz erim har zamonda ozmoz ichib turadi. To'g'ri uyga keladi-yu faqat meni uradi. Nima aybim bor bilmayman, ko'kartirar tanamni. So'kartinmay meni tuqqan uyimdagi onamni. Jim qoldilar sukut saqlab to'rtovlari bir nafas. Ne uchundir ayollarning to'rtinchisi indamas. Uni eri haqida ham eshitishni istashdi. Sen ham gapir deya uni majburlashib qistashdi. Voy nimani ham aytayin men? Erim ko'cha ko'rmagan. 12 yil birga yashab men hech ham urmagan. Erkaklarga o'xshab sarpal aroq vino ichmaydi. 3-4 ming so'm pul topsa ham hatto pivo ichmaydi. O'chirtimiz kelib qolib, keling suvni olaylik. G'iybatlarni yig'ishtirib uyga keta qolaylik. Sheriklari hayron bo'ldi tinglab uni so'zini. Axir eri urib har kun ko'kartirar ko'zini. Eri uchun mini marketdan o'zi aroq tashirdi. Ammo o'sha ayol erini yomonligini yashirdi. Ey ayollar, o'z holiga qo'ying erkak kishilarni. Ko'chalarga olib chiqmang uyda bo'lgan ishlarni. Ba'zilar bor semiz bo'lsa ozish uchun ichadi. Ba'zilari ishlab charchoq yozish uchun ichadi. Ko'chalarda hasratlari g'iybatlarga chek qo'ying. Tirikchilik qilishyapti erkaklarni tek qo'ying. G'iybat qilib erkaklarni loyga tiqmang ayollar. Faqat g'iybat uchun bo'lsa suvga chiqmang ayollar. O'zimiz tashib olamiz.